Rossiya Ukrainaga nisbatan urush boshladi. Mana 4 kundirki bu qonli, murosasiz urush hali hamon davom etmoqda. Ko'zim bilan guvoh bo'lgan narsalarimni aytsam ham hech kim ishonmasligi. Top bo'lmaydi, yegani non yo'q. 1000 ta, 2000 ta odamlar bor. Turgan joylariga otilyapti ular. Otib tashlashmoqchi edi. Ularning avtomatini ko'rib shunaqangi qo'rqib ketdimki, shunaqangi qo'rqib ketdim. Topgan tutganimizdan ayrildik. Xabaringiz bor, 24-fevral kuni Rossiya Ukrainaga nisbatan urush boshladi. Mana 4 kundirki bu qonli, murosasiz urush hali hamon davom etmoqda va bundan begunoh, oddiy xalq aziyat chekyapti. Bundan tashqari, Ukrainada bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolari ham ikki o't orasida qolgan desak noto'g'ri bo'lmaydi. Tashqi ishlar vazirligi bergan ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonning Kiyevdagi elchixonasidan 4300 nafar O'zbekiston fuqarosi ro'yxatdan o'tgan, ammo real raqamlar bundan ko'proq desak menimcha noto'g'ri bo'lmaydi. Bugungacha ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p video murojaatlar tarqaldi. Ular orasida O'zbekiston fuqarolari metrolarda tunayotgani, oziq-ovqatdan qiynalayotgani, O'zbekiston tomoni ularga yordam berishlarini so'rab video murojaatlar qilishdi va mana bugun 28-fevral kuni tungi soat 23:11 O'zbekiston fuqarolari Polsha orqali maxsus reys bilan O'zbekistonga olib kelindi va biz ularni kutib olishga Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportiga yetib keldik. Boshida ishonmadik. Bu urush to'xtaydi deb o'yladik. Lekin 24-chislo kuni juda ham qo'rqdik. 25-kuni esa uje bolam aytdi, oyog'im qaltirab ketyapti, oyajon deb naskalarini taxlab qo'yibdi yarim tunda deb. Nimaga desak, ertaga ertalabdan ketaman bu yerdan O'zbekistonga deb yig'layapti. Yig'lamadim men. Yig'ladim-ku. Yig'lamadim. Ha, o'g'il bola yig'lamaydi-da. Ha, endi juda ham qo'rqdik, kutilganimizga shukr. O'sha yerlardan chiqa olmaymiz, qolib ketamizmi deb o'yladim. Yo, Xudoga shukr chiqdik. Allohga behisob shukr. 24-chislo kuni ertalabdan erim qo'ng'iroq qildi. Uje Kiyevda dedi, hamma joyni otib tashlashibdi dedi. Uni endi uzoqroqda bo'lganiga uncha men eshitmadim. Ishga ketuvdi 24-chislo kuni ham u yugurib abitda keldi uyga. Men ishlab yurgan yerni ham portlatib yuborishdi dedi. Qaltirab qoldik to'g'risi, nima deyishni bilmayman. Topgan tutganimizdan ayrildik. To'g'risi Kiyevda qoldi odamlar, ko'pincha yosh katta ayollar qoldi. Bitta qo'shnimga telefon qilsam aytdiki, "Menda qarmam bor, o'zi o'limini o'zi bo'yniga olyapti" deya shu darajada shunaqangi spokoyni yotibdi. Telefon qilsam biz chegaraga yaqinlashib kelyapmiz. Nima qildi? Ovozi eshitilyaptimi? Ha, shu yerda portlatishyapti. Qo'rqmadingmi? Yo'q. Baribir o'laman-ku dedi. Polshani chegarasiga yetib kelish uchun nima desamizki, yashirin yo'llardan ham o'tmoqchi bo'ldik. U yerda Ukraina askarlari turgan ekan, bizani yomon niyatli odam deb o'ylab otib tashlamoqchi bo'lishdi. Keyin bolamizni meni ko'rib ishonishdi, bular oddiy xalq, Polshaga chiqib ketmoqchi ekanim. Mashinamizni hammani tekshirishdi, nimasidir bormi, balki bu qanaqangidir ularning odamimi, dushmanlarning odamimi deb o'ylab to'xtamay otib tashlashmoqchi edi. Ularning avtomatini ko'rib shunaqangi qo'rqib ketdimki, shunaqangi qo'rqib ketdim. Unaqangi hodisa hech qachon hayotimda bo'lmasin ilohim.
Guvoh bo'lmadik, shu ovozlar eshitildi. O'q ovozlari eshitildi. Biz harakat qilib chiqib ketib oldik. Shu kunda o'zida boshlangan kunda o'zida. Qachondan beri yashaysiz? Oilangiz bilan yashaysiz? Oila bilan borganmiz, 4 oy bo'lgan edi. Nima uchun borgandinglar? Ishlashgan? Ishlash uchun, pul topish uchun. Taksistlik qilardik u yoqda. Shu Polsha davlatiga o'tkizdi. Polsha davlatidan bu yoqqa Toshkentga keldik. Nima uchun vaqtliroq O'zbekistonga qaytish reja qilmadingizlar? Ya'ni butun dunyo o'zini fuqarolarini tezroq vatanga qaytarish haqida ogohlantirayotgan vaqt. Bu narsa bo'lmadi. U yerda hammasi yaxshi, hammasi yaxshi deb u yerda bu narsalarni ko'rsatmadi. Keyin u narsa o'zidan tez boshlanib ketdi u narsa. Ovozlar har qanchada eshitilayotgan? Har yarim soatda, har bir soatlarda shunaqa ovozlar eshitiladi. O'q ovozi bir-biriga otishardi shu. Atrofingizdagilarga, siz tanigan, bilgan o'zbekistonliklarga zarar yetmadimi? Yo'q, zarar yetmadi. Hammasi, men o'ylayman, ulgurdi chiqib ketishga. Barchasi. Sizlar Polsha orqali O'zbekistonga qaytishingiz haqida qachon ma'lumot berishdi? Shu Telegram saytlarida ko'rdik. Polshaga evakuatsiya qilyapti ekan o'zbeklar dedi-yu, hammani dedi. Biz Polshaga bordik. Polshadan bizni elchixona xodimlari hammasi. Polshaga qanaqa qilib yetib bordinglar? Polshaga o'zimizning mashinalarda bordik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bunaqa narsalar kerak emas menga. Ko'rib turganingizdek, Ukrainadan kelgan barcha fuqarolar ham intervyu berishni xohlashmayapti. Ularni ham to'g'ri tushunishga harakat qilamiz, chunki odamlarni o'layotganiga ko'zi bilan guvoh bo'lgan, oynasini tagida portlashlar sodir bo'layotgan va bolalarni chinqirib yig'layotganiga o'zi guvoh bo'lgan odamlar hozir ming hayajon, ming qo'rquv bilan o'zlarini vatanlariga yetib kelishdi va hozir qalban ular xotirjam bo'layotganlarga ishonamiz. Ertalab turdi, sirena chaldi. Soat 11:00 ishlayotgan joyimizga, ishlayotgan joyimizdan 15 km nariyoqda bomba tashladi, devamizni uchib, yerlar silkildi. Ikkinchi kuni uje yaqinroqqa tashladi, 4-5 km'ga uje ovoz eshitildi, yerlar silkindi. O'tib ketayotganimizda granitsadan yonimizda devamiz 1 km nariyoqda zapravkani ustiga tashladi. Biz yashagan domdan hammasi chiqib ketdi. Ko'zimizning oldida hech qasisi qolmadi. Ko'zimizning oldida chiqib ketyapti o'zining xalqi ham. O'zlari aytyapti, turishni istoy deb, qochish kerak deb. O'zi xalq aytgan, mana shu sirena chalinyapti. Chiqib ketinglar mana shu nimaga, tinch joyga qaytinglar, ketinglar deyapti. Uje biz keldik, o'sha kuni kech payt. O'sha yerda 3-4 kishi tanishlarimizdan qolgan. Ulgishmay qoldi biz bilan ketishga. Любой odam shu. Qolganlar ham tinchlanamiz, qolib ketamiz deyishganlar ham уже ittasiga qaytib kelishdi biz bilan. Ko'rdi-yu, vashi. Avvalo rahmat shu O'zbekistonga, shunchalik fuqarolarga e'tibor bergan prezidentimizga rahmat. Polsha hududigacha qanaqa qilib yetib bordinglar? 30-35 km piyoda yurdik. 3 sutka yo'lda yurdik. 1 sutka уже ko'chada qolib ko'chada yurdik, yaxshi kunduzi issiq bo'ldi, lekin kech payt sovuqda qolib ketdi. Jicha qiynaldi. Siz bilan birga borganlar bo'lishi mumkin yoki birga yashagan, tanish bilish o'zbek fuqarolari orasida 25 kishi bilan 25 kishi orasida zararlanganlar, ya'ni yo'q. Yo'q, lekin hammamiz bir joyda bo'lganmiz, lekin yonimizga bomba tashaldi. Shu devamizni o'tib ketdi, ko'rdik, qiruvchi samolyotlar o'tdi, bomba tashashdi, ko'rdik. Alhamdulillah yurtimiz tinch ekan shunchalik. Bunaqa vaziyat hech tushmaganman. O'zim ham qo'rqib ketdim. Men sirena chalyapti, bu bo'lmagan odam urushni ichida bo'lmagan, hali oldingilar aytishardi, urush bo'ladi. Qo'rqinchli ekan natura. Faqat hozir yetta bir tomondan hujum bo'ldi. Faqat Rossiyadan hujum bo'ldi, Ukraina. Ukraina o'zining xalqiga fuqarolariga qurolli nimalar berdi. Biz ko'rdik o'shani. Xohlovchilar ishlaydi, deyapti. Kelinglar qurol beryapti hammalariga. O'zlarining xalqlari boryapti, qurol olishyapti. Urush bo'ldi. Vaqtida chiqib ketgan, если bir kunda kech qolganimizda уже hojat yo'q edi.
çıkıp etkenimizden geyin, 5 saatten geyin şerilerimiz başka cahide işleşecekkenidir. Ular o yani takside barışkendi. Ucu Kiev tura buluşuyordu. Zorga çıkıp yetişti. Zorga çıkıp yetişti. Ukrayna'dan geldin hazır? He. Samolyotta geldin? He. Neşte ortalar in barıda o zin bilen birge? Şamas. Hamas birge orta bulup geldin lan? He. Hop, Ukrayna'da nima bo'lganini bildingmi, bilmadingmi? He. Nima bo'ldi? Putin voyna qildi Zelenskiy bilan. Yana nimalar bo'ldi? Aytib berasanmi? Kim bombalar otdilar Kiyevga, hammerga? Na bu bittalarni zahvatit qildi Putin. Lekin Putin ustyotir Zelenskiyga yordam berib turibdilar. Kim Zelenskiyga yordam berib turibdi? Hammas. Bilmayman, na aytib turibdilar. Qatta yash Ukrainadan qatta yashirdinglar? Qatta? Buchada. Buchada? O'tda bomba portladimi, portlamadimi? Portladi yodlarimizda. Ushlarni aytib ber menga. Na, bizga bir biz o'z qarindoshlarimizga borjaqadik shu vaqtda. Ular birinchi atazda yashaydida. Shu vaqtda chiqsakda na ko'r dadam aytdi, u yerda bomba otibdilar ekan dedilar. Kel shunda aytib bo'ldik, yerdik. Nu bo'lgan voqea shu yerda vayna qirg'in. Xudoga shukr, prezidentimizga rahmat, shunchalik olib kelishdi. Birinchi bo'lib mana hech qaysi davlat yordam qilmadi, boshqa fuqarolarga O'zbekistonniki birinchi olib kirib keldi. Katta rahmat hammalariga. Kelib oldik. Allohga shukr. Ko'zim bilan guvoh bo'lgan narsalarimni aytsam ham hech kim ishonmasligim. Aytib berishga tilojiz. Ukrainada yuz berayotgan voqealar ortidan hukumatimiz tomonidan fuqarolarimizni mana shu mamlakatimizga evakuatsiya qilish bo'yicha ishlar tashkil etilmoqda. Mana shu jarayonlarning barchasi hozirgi kunda evakuatsiya masalalari Tashqi ishlar vazirligi tomonidan muvofiqlashtirilmoqda. Bu yerda demak Transport vazirligi bevosita fuqarolarimizni mamlakatimizga yetkazib kelish, ya'ni transportirovka jarayonlarini tashkil etish bilan shug'ullanmoqda. Xususan xabaringiz bo'lganidek, demak bugun Polshaning Katowice shahridan ilk maxsus reis amalga oshirildi. Ushbu reis bilan 251 nafar fuqarolarimiz mamlakatimizga olib kelindi. Demak, 1-mart kuni erta tong saharda navbatdagi 2-chi reisni amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Ushbu reis bilan ham 200 dan ortiq fuqarolarimizni yurtimizga yetkazilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari, demak, ushbu reislarda barchasi hukumatimiz tomonidan mutlaqo bepul tarzda amalga oshirilmoqda. Mazkur qatnovlar orqali yetib kelgan fuqarolardan, demak, avia chiptalari uchun hech qanday to'lov undirilmaydi. Shu o'rinda bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchi edim. Ayrim ijtimoiy tarmoqlarda bugun mana shu maxsus reislar uchun avia chiptalar sotuvi tashkil etilayotganligi to'g'risidagi ma'lumotlar tarqaldi. Fuqarolarimizdan bu kabi ma'lumotlarga ishonmasliklarini ushbu reislar, ya'ni Polshaning Katowice shahridan Toshkentga amalga oshirilayotgan maxsus reislar mutlaqo bepul ekanligini ta'kidlab o'tmoqchiman. Tashqi ishlar vazirligi tomonidan 4300 nafar ro'yxatdan o'tgan O'zbekiston fuqarosi borligi haqida ma'lumot berilgan edi. Agar barcha deyarli O'zbekiston fuqarolari O'zbekistonga qaytishni istashsa, 3-chi, 4-chi, 5-chi reislar ham amalga oshirilish rejada bormi? Albatta, xuddi shunday, demak, Tashqi ishlar vazirligi fuqarolarimizni bir joyga jamlab, ularni xavfsiz hududga olib chiqqandan keyin navbatdagi reislarni amalga oshirilishi ham rejalashtirilgan. Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroporti 251 nafar Ukrainadan Polshaga, Polshadan O'zbekistonga yetib kelgan fuqarolarni kutib oldi. Mana hozir soat 12 dan 10 daqiqa o'tganini ko'rsatmoqda va barcha O'zbekiston fuqarolari o'z uylariga ketishdi. Ko'rib turganingizdek, aeroport kutish zali bo'm-bo'sh. Agar siz ham O'zbekistonga kelishni reja qilayotgan bo'lsangiz, aynan qalampiruzni Ukrainadan turib kuzatayotgan bo'lsangiz, Tashqi ishlar vazirligiga va elchixonaga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi.